Assalomu alaykum, hurmatli Facebook do'stlar. Bugun bir ajoyib bir voqea bo'ldi. Voqeani guvohi bo'ldim. Qariyalar partiyasi. Shunday kalla tashlang, keyin ovoz beraman. Qadir Nazar Alakulovni Andijonga kelganini demek xabar topib, uni ustiga demek Andijonni menman degan blogerlar bormi, mana kesin men mana savollariga javob berishga tayyorman degan bir chaqirig'ini eshitib, to'g'risi men ham bordim. Aka buni Andijon deb qo'ydi, siz istolga emas, Andijon deb chiqarmoqchi turibdi. Harmoniya chiqsa bir tarmiyamiz. Demek bir narsa sani guvohi bo'ldim. Oldida bari qariyalarimiz, onaxonlar demak bir 2-3 ta onaxonlar o'tirgan ekan. Men ham kelib bir savol berdim. Savolni eshitishni ham istamayapti, eshitmayapti. Ajoyib, ajoyib odam ekan. Hozir qaylar, shuncha savollarga biz aniq javoblar ola olmadik, so'nga qilayotganlar. Iltimos, mana pozavsni olinglar. Bilmadim, savolni eshitmayapti. Keyin haligi baribir yoshi jicha kattaroqligigami bilmayman. Gapni juda uzoqdan olib kelar ekanda burar ekan gapni. O'sha kuni meni endi o'zingizlar ko'ryapsizlar bir to'g'ri bir kallasi ishlaydigan bir umnitsasi yo'qda, uning umnitsasi kelmayapti-da, u men bilmadim. Bir narsa bo'ldi hozir. Bizi Andijonni xalqini urib tashadi ana shu odamlari. Mana shu joyi meni juda ham g'azablantirdi-da. Ana shu bolalar savol beryapti, savollariga javob berishmasdan qo'l ishlatishni boshlashdi. Yangi qonun, yangi demokratiya deysan, bir jinsilar yarashasan O'zbekistonda. Kecha normalni nima o'zini tutib bilish yo'q. Savol beryapsiz, shapada o'rnidan turib, orqasi bilan turib olyapti odamga. Keyin bir stulga chiqdi. Stuldan keyin stolga chiqib oldi o'zidan o'zi. Paypoqi bilan oq dasturxonni stol ustiga chiqib olib, bilma bir jinni ketdi gaplarga beryapti. Men videolarni qo'yaman, o'zingizlar baho beringlar. Nomzodingizni qo'ymoqchisiz, shunaqa bo'lyaptimi dom? Yo'q. Domlaga kerak emas. Xalq kerak emas siz. Xalq kerak emas. Ha, bular. Men hozirda haqqi kechga qarayapsiz, cho'chqarisiz. Ko'zini. Xalqni qurib qorab yeganingiz, ayblangansiz, qamalgansiz. Yana mana shu yurt boshimiz kechirib shu darajaga chiqib qo'ydi. Prima bo'ldi. Kel bu yoqqanmi? Hamman kel. Mana urib tashladi. Nima jinoyat? Vaqt yo'q. Nima jura qildi? Manga tur. Ketsa tomosha ham bo'ldi. Ey sen kimsan? Sen prezidentlikka nomzodini qo'yishga hammani ham haqqi bor, lekin kechirib qo'yasizlar. Men bu odamni hech ham psixicheski normalni deyolmadim bugungi qilgan qiliqlaridan. Men yana aytibman, 20 yildan beri ularni kiyintirib qo'yibman, militsiyasi prokurorini ham. Menga aytadi, "Men buning hammasini men bilyapsiz" demayman. Sen bular psixicheski nenormalni. Bizga misol uchun O'zbekiston odam qurib ketibdimi? Mana shu odamdan tashqari degan gap bo'ldi. Mani telefonimda Po'latdi ular. Mana u oti nima? Po'latdi ular, Botirdi ular. U mening hisobimdan yashayapti ular. U Mirziyoyevni ham ko'tiga minib yurgan samolyotiga bizning internet yonamiz bor. Hozir jestuvchi prezidentimizni da hozir mana prezidentimizni yomonlab yurib, ochko olib, demak haligi o'ziga savdoshlar to'plab mana shu narsani qilayotganingiz yomon dedim. Mana shu narsa noto'g'ri dedim. Siz prezidentni tek qo'yingda
O'zingizni ko'rsatib, o'zingizni programmangiz bilan chiqib, men mana xalqqa manday qilib yordam bermoqchiman, deyish kerak-da endi. Yo, nariga boring. Yo, narilab turing endi. Mana, ol meni. Bu mana. Turvali, syomka qilinglar, sizlar ham syomka qo'yinglar. Syomka qo'yinglar, videoni ko'rib turganlar. Tur nariga. Nariga tur. Muomalangiz to'g'ri. Ha, qanaqa qitqima? Ha, rasmiy. Muomalangiz to'g'ri. Keling. Sen kolinle nere kabar tamaşamın doktordu. Tamam. Ya kara. Uzat dönüyor. Kayırdan bu cinini, bir cini değil mi endi? Kayırdan bu cinini hurmatınca oya koyup, uzunca bağırıp, bir soval bereyici, bir körüyücü, uzun bilen bir gepleşeyici. Muzu bit barkim, unaka insan mazdur. Balkim biz bunu çümmet kendirimiz. De boylap ben, yok, ondan battar eken ortalar. Ujuz.